Bugün sizler bilen maşgul turgen ile de ommalashib borayotgan Chevrolet Monza avtomobili ve u bilan bitta klassda bo'lgan Toyota Corolla avtomobilini kichkina obzorini qilib o'tamiz. Ham benzin, benzinda. Gaz o'rnatsa ham bo'ladi, benzin tanlamaydi va gaz metan o'rnatsa bo'ladi bemalol. Motor atmosferli motor. Ha, 1.5 atmosferli. Mashinamiz 113 ta ot kuchiga ega, ma'lumotlarini aytib ketamiz. O'zbekiston aholisiga juda ham qulay bo'lgan varianti, ya'ni benzin tanlamaydi, gaz o'rnatsa ham bo'ladi. Bu yerda misol uchun Yandex qilmoqchi bo'lgan akalarimiz ham navigatorlar bor, bemalol qilinishi bo'ladi. Mashinamizga keladigan bo'lsak, mashinamizda 1.2 turbinali minimum 92 benzin ishlatasizlar va mashinamizda 116 ta ot kuchiga ega. Misol uchun bemalol o'tiraman, menda go'dali, bo'y baland odam o'tirsa ham ishlari juda ham keng, ya'ni tiqilib qolishmaydi. Va biz boshqa avtosalonlardan farqli o'laroq 1 yil garantiya beramiz. Mashinamizni motoriga, zadniy mostiga, korobkasiga 1 yil garantiya beramiz. Va kelishsa shu spravkani ham yozib beramiz o'zligini nomiga. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mehmetkirbek. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi Toshkent shahriga, Tashkent Motors kompaniyasiga yetib keldik. Xo'p, bu yerdan bo'layotgan yangiliklarni ko'rsatish maqsadida. Xo'p, ko'rib turgan Chevrolet Monza va Toyota Corolla avtomashinamiz, xo'sh, bir klassni mashinasi. Ikkalasini solishtiramiz, ko'ramiz, qani qaysisi bizga ma'qul bo'ladi. Shuni sizlarga tavsiya qilamiz. Qulayliklar haqida, ma'lumotlar haqida bizga menejerlari chiroyli qilib ma'lumot berishadi. Undan tashqari jetavrlarga chiroyli aksiyalar ketmoqda. Hozir buni ham bir ma'lumotini eshitamiz. Xo'p, tur paketlar qo'yilgan. Agar jetavr avtomashinalarda xarid qilmoqchi bo'lganlarga, Dubayga yoki boshqa davlatlarga yo'llanma, dam olishga yo'llanma beriladi. Tayyor narxda turgan mashinalarimizni sizlarga hozir ko'rsatib o'tamiz. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga. Sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsin deb qolamiz. Qani, tayyor texnikalarimizga ko'rishga marhamat. Ezodaxon singlim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bek Buxoro kuzatuvchilari va Tashkent Motors obunachilari. Bugun sizlar bilan mashhur turganingizdek ommalashib borayotgan Chevrolet Monza avtomobili va u bilan bitta klassda bo'lgan Toyota Corolla avtomobilini kichkina obzorini qilib o'tamiz. Ana endi solishtirib ko'ramiz. Qani qaysisini ot kuchi kattaroq, qaysisini qulayliklari qanaqa? Xo'p, undan tashqari qaysisini yoqilg'isi qanaqa? Xo'p, bular hozir Tashkent Motors'ga tayyor narxda turibdimi? Monza avtomobilimizni podzakaz narxda olib kelib beramiz. Chevrolet Toyota Corolla avtomobilimizni narxda salonimizda tayyor bor. Tayyor. Xo'p, Chevrolet Monza'dan boshlaymizmi? Albatta. Chevrolet Monza avtomashinamiz mana. Aziz obunachilar ko'rib turibsizlar. Buni oq va qora ranglaridan to'lov asosida sizga keltirib beriladi. Xo'p, singlim, necha ish kuniga keltirib beriladi? Hozirda 45 kundan 60 kun oralig'ida olib kirmamiz mashinalarni, lekin unda erta kelish ehtimoli ham bor. U chegaradagi o'chirtlarga qaraydi. Xo'p. Shunday qaraganda mana avtomashinamiz diskasi ko'zimiz tortadi. Diskalari chiroyli, nikelli, metallik svetda, balonlari yumshoq, razmeri 205 ga 55 R16 razmerdagi yumshoq diska balonlari joylashgan. Xo'p, avtomashinamizni mana ruhlari bor, panoramni tom emas. Va mana bu yerni ko'rsatsangiz, bu yerda mashinamizni rasxodda yozilgan, ya'ni 100 kilometrga 6-6,5 oralig'ida rasxod qiladi. Bu zavod tomonidan berilgan nima? Ma'lumot. Ma'lumoti. Atrofini bir sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Ana undan keyin salonga o'tirib, qulayliklari haqida bir ma'lumot beramiz. Xo'p, yoqilg'isi benzinda, to'g'rimi singlim? Ha, benzin. Benzinda. Gaz o'rnatsa ham bo'ladi, benzin tanlamaydi va gaz metan o'rnatsa bo'ladi bemalol. Motor atmosferli motor. Ha, 1.5 atmosferli. 1.5 atmosferli motor. Xo'p. Endi salonimizni avtomashinamiz salon qismini ko'rib o'tamiz. Mana orqa salonlari ham. Xo'p, kojenni, perforatsionni mana terlamaydigan, uzoq yo'lga yurgandan keyin terlab tushgandan keyin beli shamollab qolishi mumkin. Shamollamaydigan, terlatmaydigan sidenya. Xo'p,
motor xonasini ham bir ko'rib o'tamiz. Ana undan keyin xotirjam salon qismiga o'tib, bemalol mana avtomashinamizning motor xonasi, konditsionerlari. Mashinamizni 113 ta ot kuchiga ega, ma'lumotlarimizni aytib ketamiz. Aha, 113 ot kuchiga ega. ABS tizimlari bor. Xullas qilam, bu atmosferi, to'g'rimisizmi? Da, atmosferni. Benzin tanlamaydi. Yo'q, tanlamaydi. Propan, lipoy tushadi. Aha. O'rnatsak O'zbekiston aholisiga juda ham qulay bo'lgan variant, ya'ni benzin tanlamaydi, gaz o'rnatsa ham bo'ladi. 6.5 litr rasxodi. 6.5. 6.5 litr rasxodi. Bo'ldi, o'zimiz solaramiz. Endi buni oq va qora ranglaridan bor. To'lov asosida sizga yetkazib beriladi. Xo'p, salon qismiga o'tirganda, salon qismi ham anchagina kattagina keng. Xo'sh, mana berlarimiz mana. Koja, buyoqlari plastik mana. Mana berlar mana mebelni aqua print qilingan. Salonimiz oldingi o'rindiqlar ham e'tibor beramiz, hammasi kojani sizinalar qilishgan, chexol taqib o'tirishdagi shart emas. Shunaqa. Ko'r, bismillah. Mana berlari ham to'g'risi mana koja. Qo'y, bundan tashqari mana o'zini monitorlari, tarpedaga ham e'tibor beramiz, tarpeda xuddi jentrani tarpedasiga o'xshagan ana u. Koja. Xo'p, mana endi mashinamizni endi zavod qilamiz, lekin mashinani kaliti o'sha ichida bo'lmasa, mashina zavod bo'lmaydi. Shuning uchun iloji boricha bunimizni mashinamizni start stop bilan zavod bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, tablolari ham o'sha sensorli, monitorlari ham bor. Bemalol qulayliklari odamni qondiradi. Bu yerda misol uchun yandex qilmoqchi bo'lgan akalarimiz ham navigatorlar bor, bemalol qiluvchisi bo'ladi. Navigatorlari bor, musiqa eshitishadimi, telefonda gaplashmoqchi bo'lsa ham Bluetooth'dan ular bemalol o'zlariga qulay holatda keltirib olishligi mumkin. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, mashinamizning avariya tugmalari, bu yerda konditsioner va boshqarish tugmalari joylashgan. Xo'p, bu yoq qismiga keladigan bo'lsak, mashinamizda bespravodli zaryadnik bor. Ya'ni telefoningizni shunday qo'ysangiz, o'zi simsiz, ishlamasiz zaryadlab beradi. Ha. Asosan elektromobillarda kuzatiladigan qulayliklar bunda ham bor demoqchiman. Va mana mashinamizni avto hold funksiyalari ham mavjud. Bu yoqda uje ikkita pastakanchiklari va mana avto hold bu yoqda sirpanchiq yo'llar uchun mashina o'zini o'zi strahovka qilish uchun tugmalari ham joylashgan. Mana bu yerda o'sha ko'rib turganingizdek, tormoz ruchkani tormoz va mashinamizni bari kichkina bo'lsa ham odamga baribir qulay bo'ladigan bari bor. Misol uchun buni ichi ham muzdirib turadi. Misol uchun suv qo'yib qo'ysa ham isib ketmaydi. Yozni kuniga. Ha, albatta. Mashinamizga mana ruliga keladigan bo'lsak, ruli ham multirul, ya'ni ko'p funksiyali rul. Bu yerda o'sha multimedia kontrollari joylashgan. Va mashinamizda lyuk ham bor, ya'ni lyuk mavjud mashinada. Hozir mana ochib ko'rsatamiz. Ko'rib turganingizdek, mashinamizni yana bitta qulayliklardan biri. Lyuki bor. Mana endi rulimiz gidravlikami yo elektronikami? Rulimiz elektronika. Elektronika. Gidravlik emas. Xo'p, salon qismi e'tibor beramiz, keng, yorug', shinam. Nima deydi? Hozir ko'pchilik kommentariya qoldirishi mumkin, puliga yarashada, uda buda deb. Lekin puliga arziydigan stoyishi mashina. Zamonaviy, komfort, qulay mashina. Uje bundan ham O'zbekistonga uje ko'p kirib kelyapti, xudo xolasa. 2 yil 3 yil ichida shu ham o'zimizda GM mashinalari singari O'zbekistonga ancha kishi shundan xarid qilib oladi. Xo'p. Qulayliklarga kelgan bo'lsak, qulayliklari zo'r ko'rsatib o'tdik. Mana rullari cruise control, climate control, monitorlari bir emas, ikkita bor. Xo'p. Korobkamiz avtomat, samiy glavni motorlari benzin tanlamaydigan. Xo'p, atmosferli motor, gaz, metan, propan o'rnatsangiz bo'ladi. Undan muammo yo'q. Shu yerni o'ziga Tashkent Motors kompaniyasining gaz servis xizmati bor. Mana shu yerga kelib gaz mashinani xarid qilgandan gaz o'rnatadigan bo'lsangiz, mashinaning motori garantiyadan chiqmaydi. Boshqa servislarga qo'ysangiz, garantiyadan chiqadi.
Tashkent Motors'ın özünü gaz servisine getirip gaz örnatsayız, garantiyadan çıkmayız. Sebabı ki Tashkent Motors'ın özünü mutaxassisleri avtomashinangizga gaz cihazlarını örnatıp berişadi. Albatta, o'sha mashina xarid qiladigan mijozlarimizga biz 1 yil garantiyalari bilan beramiz. Zadniy mostiga, korobkasiga, agar misol uchun gazni ham o'zimizda o'rnatib ketishadigan bo'lsa, motoriga ham 1 yil garantiyaga kiradi. Bemalol ishonchli ravishda xarid qilishligi mumkin. Xo'p, buni endi narxi necha bo'lsin? Xo'p, narxi 22 ming. Hozir podzakaz narxini olib kelib beramiz, o'sha 1.5 turbo atmosferniysini. 22 ming dollar. Bu misol Tashkent Motors'daki narxi. Ana endi kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'lishi mumkin. Bularga bonus chegirmalar qilib beramizmi? Albatta, xudo xohlasa sizni kuzatuvchilaringizga albatta o'zini shaxsiy bonuslarini qilib beramiz va aytib o'tamizki, mashinamizni o'zini zavodskoy poliklari ham bor. Ular ham podarkasiga beriladi. Albatta. Xo'sh, avtomashinamizga xarid qilganingizdan keyin borib balon o'rnatay demaysiz. Mashinaning baloni o'zi radnoy, yumshoq, diskalari saka diska, zamonaviy. Xullas kelam ortiqcha ish nima qilinmaydi. Agar o'z uchun qo'yadigan bo'lsangiz, gaz, metan o'rnatishingiz mumkin. Albatta. Xo'p, singlim, mana endi mana orqa o'rindig'idan bitta o'tirib ko'rsatib bering. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, 2 kishi o'tiradigan, 3 kishi o'tiradigan bo'lsa orqasiga sig'may qolishi mumkin. Nima deydi? Siqilib qolishi mumkin. Shuni o'zingiz o'tirib bir ko'rsatib bering. Albatta. Obunachilarimizga keyin Toyota Corolla'ga o'tib video qilamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, orqa sezinalari ham. Aha. Mana bu yerdan ko'rsatasiz. Orqa sezinalari ham juda ham chiroyli formatda ishlatilgan. Ya'ni jihol taqib o'tirishligi shart emas. Mana ko'rib turganingizdek, oldimda ancha masofa bor. Shunaqa. Haydovchini o'rindiqi bilan mana o'zimni oldimda juda ham misol uchun bo'y baland odamlar o'tirsa ham. Salafan nima qiling? Anchagina joy bor mana. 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 Ancha joy bor. Ana shu yerning nimasiga? Albatta. Qarishdan kam joy yo'q. Xullas kalom, o'tirganda qiynalmasdan, siqilmasdan nima deydi? Chiroyli o'tirib ketadigan imkoniyati bor. Albatta. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, singlimiz aytganlaridek 22 ming AQSh dollar Tashkent Motors kompaniyasiga to'lov asosida sizga yetkazib beriladi. Xo'p, ana endi keyingisi Toyota Corolla avtomashinamiz. Bu ham inomarka, buni ham o'zi, bu ham Xitoydan keladi, to'g'rimi? Albatta, hamma mashinalarimiz Xitoydan keladi. Buni ham ma'lumotlarini bir berib o'tsangiz, kim xarid qilmoqchi bo'lsa, taklif berish bizdan. Qaror qabul qilish mijozdan. Albatta. Kimgadir Monza qiziq, kimgadir Toyota qiziq, kimdir nimani niyat qilgan bo'lsa, shuni bemalol xarid qilib olishlari mumkin. Xo'p, Toyota Corolla'miz, motorlari qanaqa? Qanaqangi ma'lumotlari, o'tkuchlari? Bu mashinamizga keladigan bo'lsak, mashinamizda 1.2 turbinali, minimum 92 benzin ishlatasizlar va mashinamizda 116 ta ot kuchiga ega. Aha. Xo'p, mashinamizni motor xonasini bir ochsangiz, bu yerdan bir motorlarni ko'rsatib o'tsak, bir boshidan xudo xohlasa. Ochildimi? Ha, ochildi. Hozir ochamiz. Mana. Avtomashinamizning motor qismlari konditsionerlar, o'sh turbina, to'g'rimi bu? Ha, 1.2 turbinali. 1.2 turbinali motorda. Bu lekin benzin tanlaydi, ya'ni minimum 92 benzin qo'shligi kerak. Buni motori qanaqa o'zi? Qaysi kompaniya motori? Toyota kompaniyasini? Albatta. Motor qismlari oldingi chasti ham oldingi qismi ham chiroyli oq. Xo'sh, buni qanaqangi ranglar bor singlim? Buni hozirda naqdga oq rangdan bor. Naqdga oq bor. Albatta, salon. Qorasi to'lov asosida keltirib beriladi, to'g'rimi? Albatta. Zakazga olib kelib beramiz. Mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Ikkalasi Monza bilan Toyota Corolla bitta klassli mashinasi. Xo'p, diskalarga e'tibor beramiz. Letni saka diska 205 155 R16 razmerdagi yumshoq balonlik saka disklar.
Blüklere bor. Hafta maşinamız ne bana? Görüşleriz mümkün. Toyota Corolla. İnamarka mı sen İnamarka değil ki? Elbette. En çok satıladığım maşinalardan bir tanesi Toyota Corolla. Hozir kezakimizga shundan shunga talab kuchayapti, to'g'rimi? Albatta. Xo'p, agar xarid qiladigan bo'lsak, tonirovka podarka sifatida tortib beriladimi? Albatta, sizni kuzatuvchilaringizga. Albatta, bonuslari bor. Orqa o'rindiqlarga bir o'tirib ko'rsatib bering, qani nima deydi? Qulayliklari, komfortliklarini bir bilib olaylik, xudo xohlasa. Ne ya, ko'rib turganingizdek. Ancha masofa bor. Oyog'imdan misol uchun bemalol o'tiraman. Mendan go'dali, bo'y baland odam o'tirsa ham, ishlari juda ham keng. Ya'ni tiqilib qolishmaydi. Shunaqa. Albatta. Xo'p. Ana endi avtomashinamizni salon qismidan bir ko'rsatib o'tamiz. Salon qismiga qanaqangi qulayliklari bor, ma'lumotlari bor. Mana sidinalarga e'tibor beramiz. Sidinalar materiallik sidina. Mana sportivniga o'xshatib yasalgan. Xo'p, eshiklariga e'tibor beramiz. Mana bu yerlar material, bu yerlar plastik. Oynalar knopkada ko'tarilib tushiriladi. Albatta. Xo'p. Mashinamizni endi o'tirib ko'rsatsak. Mana. Mashinamizni ichki salon qismi. Bu mashinamizni Toyota Corolla ko'rib turganingizdek, unaqa har xil funksiyalarga boy emas. Xichamgina, skromnigina, chiroyli qilib ishlangan. Bu ham start stop, ha? Ha, bu ham start stop bilan zavod bo'ladi. Maksimal tezligi 240. Rasxodi ham buni 7-8 oralig'ida. Mana bu yerlari koja mana. Bu yerlari ham koja mana, yumshoq koja. Tarbiyada qismlari. Faqatgina bu yoq qismlari plastik. Plastik. Xo'p, airbaglar bor. Ha, airbaglar bor albatta. Rulda, bu yoqda, orqa qismlarida ham airbaglari bor. Korobkamiz avtomat. Avtomat korobka. Xo'p, monitordan boshlasangiz, monitorlariga qanaqangi funksiyalari bor? Xo'p, monitorda ham, misol uchun, mana bu yer, mana bu yoqda navigator joylashgan. Mana navigator mana. Bu yerda uje o'zligiga misol uchun bluetooth'larini ulab olib, shular eshitib ketishsa ham bo'ladi. Mana bu yoq qismida telefonni o'sha bluetooth ulangandan keyin kim sizga telefon qilsa, bu monitorda chiqadi. Displeyga ham albatta telefonga chalg'imagan holda monitor o'zidan gaplashsa ham bo'ladi, monitor o'zidan telefon qilishsa ham bo'ladi. Bu yerda uje mashinamiz haqida ma'lumotlar joylashgan. Rolla mashinamizni keyin bu yo'q konsenerlar, to'g'rimi? Ha, konsenerlari mana bu yerda o'sha ko'tarish, qilish. Buni monitor qismida ham boshqarsa bo'ladi, mana bu tugmalar bilan boshqarsa ham bo'ladi. Bu ruchnoy. Bu deflektorlari albatta ruchnoy deflektor. Mashinamizni rul qismiga keladigan bo'lsa, ko'rib turganingizdek, multirul, bu yerda o'sha multimedia kontrol joylashgan bo'lsa, bu yerda yo'q, bu yerda multimedia kontrol, bu yerda o'sha cruise control qismlari joylashgan. Mashinamizda yana avto hold funksiyasi ham mavjud. Avto hold funksiyasi ham, misol uchun, svetoforlarda to'xtamoqchi bo'lsangiz, shunda avto holdni bosib qo'yishsa bo'ladi. Bu ham qulayliklardan bittasi. Bu yerda o'sha pastakanchiklari, bunda ham ikkita pastakanchik bor va bu yerda mashinamizning bar qismi. Va bar qismida bunaqa funksiyalar ham joylashgan. Nima? Zaryad 12 voltlik. Zaryad qo'yadigan nimalar bor? Aha, bu yerda ham zaryadga qo'yadigan qismlari bor mashinamizda. Lekin bunda bespravodnoy zaryadnik yo'q. Bespravodnoy zaryadnik yo'q. O'zligi o'sha qismlarini tiqib, telefonligini zaryadlashsa bo'ladi. Va mashinamizda ham, bu mashinamizda ham lyuk mavjud. Mana ochib ko'rsatamiz. Yangidagi. Mana mashinamizning lyuklari va tepa qismlari ham oq rangda chiroyli mashinani o'zgacha tus berib turadigan dizaynda ishlab chiqarilgan. Bu lyukini polni ochib qo'ysanglar ham bo'ladi yoki prostimni ozgina ko'tarib qo'ysa ham bo'ladi. Endi bu o'zligiga bog'liq.
Şunaqa. O'zligini xohishligidan kelib chiqib. Patologlari shu oddiy. Ha. Nimadan? Patologlari ham yumshoq. Oq. Boshqacha bir materialdan ishlangan. Ha. Xo'p. Buni ham tezligi maksimal 240. Xo'p, endi buni narxi necha pul sizga? Narxi tayyor naqd turgani avto salonimizda 26500. Rastamoshka endeslari qilingan varianti. Kelishadi yarim soat ichiga nomlariga. Yarim soat, bir soatda shu spravka yozib beramiz. Biz ya'ni notarius orqali qilmaymiz. Kelgan mijozga o'zimiz shu spravka yozib beramiz. Avto salonimizning nomidan. Undan tashqari yana podarka bonuslari bor. Albatta, sizni kuzatuvchilaringizga bonuslari bor. Ana endi 26000 dollar agar to'lov asosida bizga bu yerga bor ranglar ma'qul bo'lmasa, to'lov asosida keltirib beriladigan bo'lsa, narxi o'zgarish bo'ladimi yo o'zgarishsiz qoladimi? Albatta, agar zakaz asosida kutish muddati bilan olishmoqchi bo'lsa, kutganda ham uniq uzoq kutishmaydi. Aytib o'tganimdek, 5-60 kun oralig'ida kutishadi va mashinani 30% to'lovini boshdan qilib qo'yishadi. Mashina zakaz beriladi, kelishgandan keyin qolgan to'lovini qilib, mashinani olib chiqib ketishsa bo'ladi. Garantiyalari bilan qilib beramiz. Garantiya necha yil bo'ladi? Garantiya 1 yil bunga ham. 1 yil garantiya beriladi. Xo'p, mana shunaqangi ma'lumotlaringizni o'rganasizlar. Ana endi sizlarga bagaj qismini ham bitta ko'rsatib o'tsak, mashinamiz ham. Mana bu narsalari podarkasiga beriladi, to'g'rimi singlim? Mana poliklari. Ha, buni ham zavodskoy poliklari mavjud. Zavodskoy. Zadniy vid kamera. Zadniy kameralari ham mavjud, ya'ni kamera o'rnatish uchun rasvot qilishligi shart emas. Ko'rib turganingizdek, bagajlarining ichi katta. Sal uzoqdan ko'rsatsangiz. Bagajimizning ichlari keng, juda ham ko'p narsa sig'adi. Va mana bu yerda o'sha mashinamizning o'sha zapchas qismlari va uni tagida zapaska bandi ham mavjud. Zapaska ham dagatga ekan. 80 km soatiga yura oladigan. Hatta. Mana endi. Aytib o'tganimizdek, ikkalasiga ham luklari bor. Bemalol. Ikkalasida ham zadniy kameralari, luklari o'sha bor. Avtosalonning ichi ham monitorlar bilan jihozlangan, juda ham komfortli qilib jihozlangan. Narxiga arziydigan mashina ikkalasi ham. Ikkalasining ham bir narxini takrorlab o'ting. Xo'p, Chevrolet Monza avtomobilidan hozirda 22 mingga zakazda olib kelib beramiz va bu mashinamizda hozir naqdda tayyor turgani, rastamoshka endeslari qilingan tayyor turgani 26500. Va biz boshqa avtosalonlardan farqli o'laroq 1 yil garantiya beramiz. Mashinamizning motoriga, zadniy mustiga, korobkasiga 1 yil garantiya beramiz. Va kelishsa shu spravkani ham yozib beramiz o'zligini nomiga. Xudo xolasa. Ana. Xo'p, kelasiz, ko'rasiz, ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol xarid qilib olishingiz mumkin. Tanlov, taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan aziz obunachilar. Adresimiz Toshkent shahar Sergeli tumani Moshina bozorining mostidan Quyliqqa ketadigan yo'l yoqasi, Qumariq mostiga yetmasi, Mustang metan zapravkaga bormasdan Toshkent Motors deb avtosalonni balandiga. Toshkent Motors deb yozsa ham chiqib keladi xaritadan. Xaritadan navigatorga Toshkent Motors deb. Albatta bor. Uje kiritilgan. Kiritilgan. Undan tashqari Telegramdan yozishsa, lokatsiya ham tashab beriladi. Tashab beramiz albatta. Mana ijtimoiy tarmoqlar orqali. Xo'p. Ko'rasizlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Singlim, obunachilarimizga aytadigan so'zlaringiz bo'lsa, tilaklaringiz bo'lsa. Xo'p, mashinamizni ikkalasini ham chiroyli obzor qilib berdi degan umiddamiz. Xarid qilishmoqchi bo'lsa, bemalol telefon chiqishsa, biz o'zimiz sizni kuzatuvchilaringizga bonuslari bilan, skidkalari bilan qilib beramiz, xudo xolasa va kuzatib borishsin. Xudo xolasa bundan keyin ko'p mashinalarni obzorini olib chiqamiz. Nasib xudo xolasa. Albatta. Xo'p. Videomizga hatto kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz, beayb parvardigor. Men bera olmagan savollar bo'lishi mumkin. Singlimiz bera olmagan javoblar bo'lishi mumkin. Agar o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, agar ekrandagi telefon nomerga aloqaga chiqib bog'lanib, ma'lumotni olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar.